Аяжан сизге сууган бар. Фаат чөсүсүн. Юу? Ой, канака сууңуз бар уна? Не, бусу. Алла разы болсун. Келе танжолуңуз бар болсун. Сиз, адасыз. Оңизге сууга бергенмисиз? Мен бергенмин. Баһлы. Бүгүн хам бир ажайып сууга берасыз. Яны, маша тикүү машинаны өзүңүз номиңизден кылып сюрприз кылып коёбуз, э? Ана Лутфуллоны соғалары, аналарға беретін соғалары тайор. Азыр мана келишлері билан беріп, дуаларын алып берді. Ә? Ә. Ассаламу алейкум. Яхшы отырсыз ба? Ә. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, қалайсыз жаным? Яхшымысыз ба? Сіз білән яхшы отырсыз ба? Ә. Аяжан, сізге соғам бар. Юй. Ой, қанақа соғыз бар оны? Не, бұсыр. Ой, ой, жаным мана, асалам. Нема соғыз бар? Е, бұсырды. Е, қақап кетесі маны бола? Е, бұсыр. Нема екен бұл? Ені көзі ашып тұрдың. Ой, нема бұл, ой, олым. Ой, нема екен бұл, ой, үрмасан. Ой. Ой, құда. Ой, жаным мана. Nimalar sovg'a qilding menga jonim? Voy asalim boringa shukur. Voy jonim mani, mehribonim. Yaratganim. O'zingga shukur, Allohim. O'zingga shukur. Voy. Voy Alloh. Rahmat, rahmat jon. Yaxshi, rahmat. O'zlaringdan tuzaymisizlar? Bog'cham kutmagan edim, voy. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Lutfullo sizga mashinasini surpriz qilib sovg'a qilmoqchi bo'ldi, ha? Voy, sizlarga aytganmidim mani o'g'lim? Anchadan beri aytib yurgan edim. Mashina olsam, xudo xolasa sizlarga aytgan narsalaringni olib berishga tag'inam imkoniyatimiz ko'proq bo'ladi deb Allohdan so'rab niyat qilgan edim. Iloyim, mashina niyatlaringizga mana xudo bugun biz sabab yetkizdi. Mana shu o'g'lingiz haqlariga duo qilasiz. Sizni kishi nomidan qabul qilib oling. Voy, Alloh rozi bo'lsin jonim o'g'lim. Sizlarni bergan Allohga shukr. Rahmat, tanjonlaring sog' bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Dargohida qabul qilsin. Qanaqa mana shu shunga ehtiyojingiz borligini bilardi-yu o'zi. Mashina juda ham o'ta sifatli. Yaxshi mashina, bemalol tirikchilik qilib. Alloh rozi bo'lsin. Bemalol boqsa bo'laveradi. Biz xursandmiz o'zimiz shu kichik biznesda biz sabab rivojlantirishingizga. Allah razı olsun. Rahmet. Bence onların sağ olsun. Ben bunçalıydı çalıydım. Ben gitme geliydim. Ama ne ki? Gideyim. Ama ne ki? Allah razı olsun. Rahmet. Bence onların sağ olsun. Deyim Allah'ın razı olayını tebretse bulaydı. Avvalo şu uzis mehnat kılıp şu ballarda bakış gibi bir sebep bu sağa diyen izge uzunuz kursan tövbe etti. Allah razı olsun. Rahmet. Bence onların sağ olsun. Yaptı mı yaksın? Rossa ham yoqdi. Alloh rozi bo'lsin. Motorlari ham haliga ovozi yo'q. Rahmat. Shunday yo'q. Yangi bemalol ishlatib, duo qilib ishlatib. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlaringiz Xudo dargohida qabul qilsin. Rahmat. Mana sizlarda qanday yaxshi odamlar ko'payib, meni ham bolalarim sizlarda qatorlariga qo'shiladigan bolalar bo'lsin, ilohim. Alloh dargohida qabul qilsin. Mana 3 yil, 4 yildan beri mana xo'jayinim o'tganlardan beri mana ashu loyihani boshlaganlaringdan beri bizni xabar olasizlar. Tanjonlaring sog' bo'lsin, uka, Alloh rozi bo'lsin. Salomat. Men xo'jayinim o'tganlarda rosa tushkunlikka tushgan edim. O'zim chiqib ishlamas edim, xo'jayinim o'zlari ro'zg'or tebratardilar. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu bolalarimni Xudoim bergan ekan, mana shu bolalarni orqasidan shunchalik yo'qlab kelyapsizlar, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Bularda hali kelajaklari zo'r. Bolalaringiz hammasi ikkovlari ham tarbiyali bolalar. Ha? Kelajakda bir yaxshi odam bo'lib, onasini rozi qiladigan farzand bo'lsin. Duo qilib qo'ying shularni. Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsoningiz Xudo dargohida qabul qilsin. Niyat maqsadlarga Allohim yetkizsin. Bizga o'xshagan qalbi kemtik shu qancha odamlarni xonadoniga kirib xursandchilik baxsh etyapsizlar. Alloh sizlardan ham rozi bo'lsin. Hammalaringdan shu sizlar ham qadam bosib kelyapsizlar. Mana anchadan beri qadam bosib shu xonadonimizga kelib bizni shu oziq-ovqatlar bilan ta'minlayapsizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Hamma o'ylagan niyatlaringizga Xudo yetkizsin.
Bizden kaytmasak dağdan kaçsın ilahım. Allah razı olsun. Göle tencerlerimiz kal olsun. Allah. Rahmet, selamet. Rahmet, tencerlerimiz kal olsun.